qishloq xo'jaligi energetika transport va boshqa muhim yo'nalishlardagi ustuvor kooperatsiya loyihalarini ilgari surishga xizmat qiladigan qo'shma investitsiya fondi o'z faoliyatini boshlagani mamnuniyat bilan qayd etildi faol hududlararo muloqotlarni yanada kengaytirish mamlakatlarimizda qo'shma ishbilarmonlik va madaniy tadbirlarni o'tkazish muhim ekani ta'kidlandi shuningdek mintaqaviy kun tartibining dolzarb masalalari yuzasidan fikr almashildi bo'lajak ko'p tomonlama uchrashuvlar rejasi ko'rib chiqildi o'zbekiston va tojikiston prezidentlarining telefon orqali muloqoti har doimgidek ochiq samimiy va do'stona ruhda o'tdi